Arifmetik progresiya. Dastlab quyidagi misollarni ko'rib chiqaylik. Birinchi misol. 5, 7, 9, 11 va hokazo. Va bu yerda ko'rsatishimiz mumkin. 5 ga 2 ni qo'shsak 7 hosil bo'ladi. 7 ga 2 ni qo'shsak 9 hosil bo'ladi. 9 ga 2 ni qo'shsak 11 hosil bo'ladi va hokazo. Demak, bu ketma-ketlikning hallari 2 ni qo'shishdan hosil bo'lyapti. İkinci ketma-ketlik. 1 ga 3 ni qo'shsak 4 hosil bo'ladi. 4 ga 3 ni qo'shsak 7, 7 ga 3 ni qo'shsak 10 hosil bo'ladi va hokazo. Demak, bu yerda ketma-ketlikning hallarini 3 qo'shishdan hosil qilyapmiz. Bir xil sonni 3 ni qo'shishdan hosil qilyapmiz. Navbatdagi misolimizda 10, 6. Bu yerda 10 dan 4 ni ayirsak yoki boshqacha qilib aytganda 10 ga -4 ni qo'shsak 6 hosil bo'ladi. 6'dan 4'ni ayırsak 2, 2'den 4'ni ayırsak minus 2, bu hakaza. Demek bu ketma-ketlikning hadları ikinci haddan başlar, minus 4'ni qo'shishdan hosil bo'lyapti. Navbatdagi misol, mana bu ketma-ketlikda hamma hadlari bir xil. Boshqacha qilib aytganda, 0'ni qo'shishdan hosil bo'lyapti. 7 qo'shun 0, 7, 7 qo'shun 0, 7, bu hakaza. Demek bu misollarda ikinci haddan başlar, har bir hadda bir xil sonni qo'shishdan hosil bo'lyapti. Birinchi misolda 2 ni qo'shishdan, ikkinchi misolimizda 3 ni qo'shishdan, 3-chi misolda -4 ni qo'shishdan va 4-chi misolda 0 ni qo'shishdan hosil bo'lyapti. Bunda ketma-ketliklar arifmetik progressiya deyiladi. Va umuman olganda mana bu ketma-ketlik arifmetik progressiya deyiladi. Agar ikkinchi haddan boshlab o'zidan oldingi haddiga bir xil d sonni qo'shishdan hosil bo'lsa. Masalan A1 ga D ni qo'shsak, A2, A2 ga D ni qo'shsak, A3 va hokazo AN -1 ga D ni qo'shsak, AN hosil bo'ladi. Ya'ni AN teng AN -1 qo'shib D. Demak, har bir hadda o'zidan oldingi haddiga bir xil D sonini qo'shishdan hosil bo'ladigan ketma-ketlik. Bu yerda D soni arifmetik progressiyaning ayirmasi deyiladi.